Давайте, hammaga salom, do'stlar. Men bugun video olaman. To'g'risi, videodan oldin bu videom chiqadi. Do'stlar, men to'g'risini aytaman. YouTube kanali tark etmoqchi edim. Oldingi videolarimda ham aytdim. Lekin men YouTube'ni tark etmaydigan bo'ldim. Yana YouTube'ga qaytdim. Do'stlar, iltimos, sizlardan kattakon yordam bergan bo'lardingizlar. Man tezroq 100 ta bo'lish, aniqrog'i 500 ta bo'lishim kerak. Men oldin 100 ta edi, keyin 200 ta bo'ldi va 500 ta. Albatta, Minecraft dunyosida ham, to'g'ri, sizlarga yoqmaydi o'yinlarim yoki bir Minecraft videolarim man yoqmaydi, to'g'risi. Albatta, yoqadiganlar bo'lsa, layk bosib qo'yasizlar qo'ldan kelgancha. Do'stlar, iltimos, odam topinglar. Man tezroq 500 ta bo'lmoqchiman. Albatta, 500 tadan so'ng 1000 ta bo'lishga urinaman. Faqat, do'stlar, sizlarning yordamlaringiz bilan. Albatta, mening o'zim qilolmayman bu ishni. Mening bo'lsa yaqinlarim ko'pi bilan bo'lsa, уже onamning onasi yoki bir boshqa o'zimdan boshqa odamlar bo'lsa ham, bo'lsa eng ko'pida 67 ta, 68 tadir. Eng ko'pida men hisoblab chiqdim-da. Do'stlar, sizlar 67, 68 tadan tashqari ham ular hammasi ham obuna bo'lmadi. U o'zim yaqinlarim bittasi ham emas, o'zim yaqinlarimning faqatgina 12% obuna bo'lgan. Qolgani obuna bo'lmagan. 12 donasi obuna bo'lgan, xolos. Do'stlar, shuning uchun ham sizlardan iltimos qilyapman. Tezroq 500 ta bo'lishim kerak. Men ularga aytsam, o'zini bu yoqqa, u yoqqa olib qochyaptilar. Do'stlar, bu video u videodan oldinroq chiqadi. Balki hozir ham chiqar. Albatta, do'stlar, tezroq 500 ta bo'lishga nasib qilsa, 500 ta bo'lsak, men aytdim, 500 ta emas, agarda 1000 ta bo'lsak, man jonli efir olib boraman deb aytganman. Faqat emas, faqat jonli efir emas, balki boshqacha efirlar ham. Mayli, do'stlar, hammaga xayr deb qolaman. Videoni cho'zam bo'lmaydi. Xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta, mening kanalimni yaxshi ko'radigan bo'lsa, ha yozinglar, yomon ko'radiganlar bo'lsa, yo'q deb yoki нет deb yozib qoldirib yuboringlar kommentariyaga va oldilariga chiqqan shu nomi shu narsani yozib bosib ketinglar. Qaysiligini aytinglar. Bo'lmasam, xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammaga xayr.